Ikkinchisi va uchinchi raqam juda kerak bizga. Lekin hayajonlanma, Muhammad Hakimov. Sen uchun biz hayajonlanamiz, sen hayajonlanma. Zarba! Gol! Do'stlar! 1-0, O'zbekiston oldinda. Urgan Saudiya. Hasanov Zo'r. o'tdi. Yo'q, kirdi. Darvozalash. Gol! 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 Kerak futbolni. Ha, do'stlar! 10 kishi, 9 kishi farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Ramziy yakun. Katta g'alaba. Boya qosh qoqib qo'ydi. Voy, Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Mana shunday. O'zbekiston Osiyo chempioni!